Assalomu alaykum Mirjalolov va kanalining hurmatli obunachilari va bizning tuzam ravishda kuzatib borayotgan ukalarimiz va tushkozlar, mana bugun 11 iyun 2021-yil Ugandjon viloyati Jalaquduq hayvon narxlarini ko'rsatib o'tganmiz. Ko'ringlar, video xohlasak bosib obuna qo'ysalar, agar kanalimizga mehmon bo'lsangiz, o'ng tarafda qizil podpisasi tugmachasi bor, shuni bosing. Shunda biz sizlarga kim videolar birinchilardan bo'lib ko'rishlik imkoniyatlar bo'lasizlar. Qanday bo'lmasa biz videoni boshladik. Marhamat tomosha qilinglar. Do'stlar, mana bu sarv novosni ko'ringlar, mana 9 million so'm savdo qilishibdi, egalari sotmabdi. Egalari 10 million so'm ozmas kam bor deyapti, 9 million so'mga sotishmayapti. Holati yaxshi, buni ham yoshi 2 yashariga borib qo'ygan. Novoslarda toshlari yaxshi. Ko'rib turganlarda yaxshi boqishgan ekan. 9 ga sotishmayapti mana shu novosni. Do'stlar, mana o'zimiz joydagi novoslardan ko'ringlar, mana qora novos, e'tiborchi ham yaxshi ekan, mana sifati ham zo'r ekan, mana bag'bag' qalay. Ayollari ham uyg'on ekan, mana 81 ga sotishmayapti, mana 8 million 100 000 so'mga sotishmayapti, e'tiborchi yaxshi. Tog'a o'zi nech qildi o'sha novos? Aytish narxi nech qildi o'sha? 81 narx qilishdi bobo. Sotmadingiz? Sotmadim. O'zi nech qildi? Ha, menga qolsa. Ha, vallohi. 10 millionmi? 10 million kam bor ekan mana. 81 ga sotishmayapti. Hurmatli do'stlar, mana ikkita novoz sotilgan variantlardan juft savdo bo'libdi mana shu ikkita novozga. Mana e'tiborchilari yaxshi, 2 yashariga borib qolgan novozlar mana. E'tiborchi ham zo'r mana, yaxshi semirtirib baqishgan. Mana shu novoz bilan olish sherigini ham ko'rsatib o'tamiz. Mana shu yerdagi qora novoz joylari o'zimiz qora novozlardan. Ikkosini 20 million 100. 21 ga sotilibdi mana. 21 million ikkita novozlar ekan bo'ldi. Hurmatli do'stlar, keyingi xunajini ko'rsatib o'tyapmiz. Bu xunajinda e'tiborchi yaxshi ekan, mana turib chiroyli o'qigan, yaxshi baqishgan ekan. Aytish narxi mana 9 million so'm ozmoz kam bor ekan, e'tiborchi ham yaxshi mana. Aka bozordan nima chiqib savdo qilishdi? Nech pul sotasiz, nech pul savdo qildi? 67. 67. Yaxshi. Mana 6 million 700 000 so'm savdo qilishdi, egalari sotmadi buni. Xunajinda holati yaxshi, ko'rganlardek. E'tiborchi ham, ko'rinishi ham, sifati ham zo'r. Do'stlar, mana yoshroq xunajilar ko'ringlar, mana shu ikkosiga 4 million so'mdan 8 million savdo qildi, egalari sotmadi buni. Holati yaxshi, mana ko'rib turganlardek. Buni bergini siz jazgiroq ekan, narigini e'tiborchi har qalay yaxshi tulab chiroyli qo'ygan. Tog'a o'zi nech puldan deyapsiz bu xunajilar? Nech puldan deyapsiz o'zi? Men 5 dan deyman. 5 dan kami bor deyapsiz? Yaxshi. 5 million so'mdan kami bor ekan mana shu xunajilarda, 4 milliondan sotishmadi. Hurmatli do'stlar, mana keyingi endi bola sigirimizni ko'rsatib o'tyapmiz mana. Bolasi xunajin ekan, mana shu oldidagi bolasi mana 4-chi bolasi ekan mana. Oynasini 6 litr suti bor ekan, hozir 7 million 700 000 so'm savdo qilishyapti, egalari sotmayapti. 7 million 700 000 so'm bolasi ham yaxshi, erkak katta bo'lyapti ekan. Oynasini yelinlari yaxshi, oq yelinlar. 7 million 700 000 so'm sotishyapti. Egalari 8 millionni pastiga sotmayman deb turishibdi. 8 ni pastiga sotmayman. 8 bo'ladigan narxi deyapti mana, lekin endi bola sigir yaxshi qoladi. Hurmatli do'stlar, mana bu bo'g'oz sigirlar sotilgan variantlardan 7 oylik bo'g'oz ekan, 7 million 300 000 so'mga olishdi. Ikkinchisiga bo'g'oz ekan, ikkinchisiga oldin bitta tukan ekan, ikkinchisiga bo'g'oz ekan. 7 million 300 000 olishdi mana 7 oylik bo'g'oz sigirlardan. E'tiborchi yaxshi, o'rta holatda to'lab chiroyli qo'ygan, mana ko'rib turganlardek normal o'rta holatda. E'tiborchi ham. Mana qoni ham katta. Hurmatli do'stlar, men akamizning yana ikkita novosi bor ekan, mana tulab chiroyli o'qigan, yoshiga to'lmagan yoshroq novoslardan. Bularni nech puldan deyapsiz og'a? Bularni 5 ta 10 million qilyapti. 5 milliondan 10 million savdo qilyaptimi? Vallohi. 5 million so'mdan 10 million so'm juft savdo qilyapti ekan, ikkosiga sotmayapti ekan akalarimiz. O'z nech pul deyapsiz juftini? 6 ta narx aytdim-da. 6 ta 12 million so'm kam bor ekan dedim-ya. 10 millionga sotishmayapti ekan. Holat yaxshi lekin. Novoslar zo'r. Mana shu novosdan 6 million so'm aytilish tarixi ekan mana. Novos holati zo'r mana, tulab chiroyli qo'yib. Holati zo'r mana, e'tiborchilari ham yaxshi baqilgan ekan. 6 million so'm kam bor ekan. Aka nech pul savdo qildi bilmaysizmi? 5 qildimi? Mana 5 million so'm savdo qildi, egalari sotdi. Aytilish tarixi 6 million so'm ekan. Holati yaxshi mana novos. Zo'r. Mana hurmatli do'stlar, mana shu novosdan 6 million so'mga baraka bo'pti mana. Hozirroq olib ketishyapti mana. Boylar baland, yoshi bir yoshiga borib qo'ygan, faqat jazg'iroq ekan, 6 million so'mga baraka bo'ldi mana shu novoz, mana ko'rib turganlardek bo'lmagan holatda. Mana hurmatli do'stlar, mana shu novoz mana 4 million 120 000 so'mga baraka bo'ldi mana. 4 million 120 000 so'mga hozirroqda baraka bo'ldi, sotildi mana shu qizil novoz.
holati yaxshi, ko'rib turganlardek o'rta holat, yosh, yoshga to'lmagan. Mana kichikroq novos ko'ringlar mana. Yoshi ham yosh, yoshiga to'lmagan, yoshroq novoslardan, yetalabasi o'sadigan novoslardan. 3 million 3 200 savdo qilishdi, egalar sotmadi mana shu novosga mana. 3 million 200 ming so'mga sotishgan. Qanaqa narxi? Aytilish narxi mana 4 million so'm kam bor ekan. 3 million 200 ga sotishmadi. Mana hurmatli do'stlar, keyingi novosni ko'rsatib o'tyapmiz. Bu novoscha holati yaxshiroq, cha kattaroq, yoshiga yetib o'tgan novoslardan. 7 million so'm ozmas kam bor ekan bu novosda mana. 7 million so'm kam bor ekan. Agar nech pulga sotmadingiz? Nech pul savdo qildi? 60 berdi. 6 300 ming so'm savdo qilishdi, agar sotmadi mana. Aytilish narxi 7 million so'm kam bor ekan. 7-oshi ham yaxshi. Voy, shaptiroq bittasi. Hurmat turdoshlar, mana novosni ko'ringlar, o'zimiz jaydor qora novoslardan mana shu novosga hozir 8 million 800 ming so'm savdo qilishyapti, agar sotmayapti mana. 8 million 800 ming so'mga aytilish narxi 10 million so'm ozmas kam bor ekan. Novos holati zo'r mana ko'rib turganlardek normalda. Voy, bas. Hurmatli do'stlar, mana kichikroq novos ko'ringlar, mana jazg'iroq ekan, uzun novos ekan lekin ingichka bo'lgani bilan. Lekin holati yaxshi, mana 6 million so'm kam bor ekan mana shu novosda ham. 6 million so'm ozmas kam bor deyapti. Aka, nech pul savdo qildi bozorda? 52 berishdi. Yaxshi, mana 5 million 200 ming so'm savdo qilishdi, egalar sotmadi. Aytirish narxi 6 million so'm kam bor ekan. Mana hurmatli do'stlar, mana keyingi novosni ko'rsatib o'tyapmiz, mana sariq novos ekan, bu tulamagan. Jazg'iroq ekan faqat mana 6 million 500 ming so'm ozmas kam bor ekan. Mana holati yaxshi ko'rib turganlardek normalda. Bo'ylari o'rta bo'yda mana. Mana shu novosga hozir 5 million 500 ming so'm savdo qilishyapti, ikkalar sotmay turibdi mana. Juda kam bo'lib qoladi deyapti. 5 million 500 ga sotmayapti mana shu novos. Hurmatli do'stlar, mana keyingi novosni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana shu novosni mana 6 million 300 ming so'm savdo qilishdi, egalar sotmayapti. Holati yaxshi ekan, bu ham chiroyli, tular chiroyli bo'lib qolyapti ekan, mana ko'rib turganlardek sifatli novoslardan mana. Buka, o'zingizlar nech qilyapsizlar? 7. 7 kami bormi? Mana 7 million so'm ozmas kami bor ekan. 6 million 300 ming so'mga sotishmayapti. Mana hurmatli do'stlar, mana keyingi ko'chat novoslarni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana aytish narxi 6 million so'm ozmas kami bor ekan, mana yoshiga to'lmagan, yosh bo'ladigan ko'chat novoslardan mana. E'tiborsiz ham yaxshi ekan. Aka, o'zingizlar nech pul savdo qildi? 6 ta ekan o'zingizlar. 52 million. 5 million 200. 5 million 200 ming so'mdan. Mana shu novosga mana 5 million 200 ming so'm savdo qilishyapti, egalar sotmayapti. Holati yaxshi lekin mana. Mana keyingi novosimizni sotilgan variantlardan mana shu oq novos mana 73,5 ga baraka bo'pti mana. 7 million 350 ming so'mga baraka bo'pti mana shu novos hozirda. Baylashdi mana. E'tiborsiz yaxshi ekan, lekin yoshiga yetib o'tib qolgan novoslardan. Hurmatli do'stlar, mana keyingi novosimizni ko'rsatib o'tyapmiz. Mana shu qora novos mana 5 million 700 ming so'mga olinibdi mana. Ko'rib turganlardek, o'zimizni qora jaydari novoslardan yoshi endi yoshiga to'libdi. Yosh ekan hali. Yetalab aqsa yana o'sadigan novoslardan mana. 5 million 700 ming so'mga olishdi mana shu novos. E'tiborsiz yaxshi, lekin tulab chiroyli bo'lib qo'ygan. Holati yaxshi. Mana keyingi novos ko'rsatib o'tyapmiz. Jazg'iroq ekan, bu ham yoshiga pashti yetib qo'ygan novoslardan mana jazg'iroq ekan faqat. Mana shu novosni mana 42 ga olishdi, mana 4 million 200 ming so'mga olishdi. Mana novos olib ko'rishlaricha bahvorish kerak ekan, o'tariq ekan. 4 million 200 ming so'mga mana shunaqa novoslardan olsa bo'lar ekan, mana ko'rib turganlardek holati yaxshi. O'zicha semirtirib baxt bo'lsa normal bo'lib qoladi. Hurmatli do'stlar, mana yosh ko'chat novoschani mana yoshiga yetmagan yosh novosni mana sotilgan variantlardan mana shu novos 48 ga baraka o'tdi mana 4 million 800 ming so'mga sotilibdi mana shu novos. Mana ko'rib turganlardek etoshi parodasi yaxshi ekan, o'zimiz jaydari yoshiroq novoslardan 4 million 800 ming so'mga baraka o'tdi. Bo'ldi, mana hurmatli do'stlar, mana qo'chqorlarni ko'ringlar mana. Eng balanti 11,5 11 800 ga olinganlari ham bor ekan, orada kichikroqlar. Bu yerda emas qo'chqor ekan mana. Holati yaxshi, do'stlari dumbalari katta bor.